Bosh hamkor O'zbekiston Respublikasi Ekologiya vazirligi. Bosh hamkor O'zbekiston Respublikasi Turizm qo'mitasi. Procter & Gamble dastur hamkori. PayMe dastur hamkori. Akfabild binolar uchun zamonaviy yechim. Hafta oldin sayyoraning eng ajoyib shousi O'zbekistonda birinchi raqamli voqeaga aylandi. Bu yerda orzular ro'yobga chiqadi. Это будет бомбически, это будет просто невероятно. Вау, вау, вау! Va yangi yulduzlar porlaydi. Голова закружилась. Бугун Хорасмда Мусиха Байрама. Вся семья сейчас задержала дыхание. Haqiqiy his-tuyg'ular tug'yoni kutmoqda. Bizga hozir ma'lumotni yetkazishdi. Sahnaga chiqishdan oldin nima bo'lganini. Dardingizga biz sherikmiz. Va fantastik xirgoya. Birinchi ishtirokchi to'g'risi mana shunaqa hammamiz o'rnimizdan turg'izdi. Mana meni o'zi turg'izish qiyin, turgandanga o'tkazish qiyin-da. Xorazm sizni hayratda qoldiradi. Qadima. Ha, ha, ha. O'rta ha. Yangi. Ma quando vide la luna uscire da una nuvola che le sembra più dolce anche l'amore. Uzbekistan. Sizga yor-yor aytilgan charanga. Ya hali bizga javob bermadik, eshiting. Da, ya уже всё от вашего имени сказала поздно. А всё, Равшанаке, надо было раньше. Вы в проекте. Давайте, трёх. Увидимся в тренировочном лагере. Azimda kamdan-kam uchraydigan sokinlik faqatgina tongda bo'lishi mumkin. Lekin bugun qadimiy Xiva uzoq uyquda bo'lmaydi. Shaharga X faktor kelgan. X-Factor sizlar bilan Ozoda va men albatta g'olib bo'laman. İctimai tarmoqlarda 170 mingdan ko'p followerlarim bor. Ha, aytgancha o'zi aslida Ozoda Hamidovaman, pasportda, lekin ijtimoiy tarmoqlarda meni hamma kak Parizoda Singer deb biladi. Parizoda chastki pastki chiziqcha Singer. O'zi birinchi marta ijtimoiy tarmoqlarda akkaunt ochib o'tganimda o'sha payt kichkina edim. Qo'shnilarim etardi, o'sha ijtimoiy tarmoqda akkaunt ochib yuritgan qiz yomon qiz deyishardi o'sha payt. O'shanga hech kimga bildirmasdan singlimni ismiga Parizoda Singer nimaga qo'shib etganim uchun hammadan bekitib ochganman. Ish bilan shunaqa qolib ketgan, hozir o'zgartirmayman chunki ozodalar ko'p. Qo'shiqchilar ozodalar ko'p, o'shaning uchun Parizoda qo'shiqchi yo'q, shuning uchun ya первая, ya одна. O'zbekistonda X Factor loyihasi ochilayotganini, bo'lishini eshitganimda men juda ham xursand bo'ldim. Chunki men o'sha orzu qilardim-da, o'sha telefonda ko'rardim. Va mana shunaqa qizlarga o'xshab chiqsam deb hali havas qilib o'tirardim-da. Endi O'zbekistonda ham bo'lyapti. Men aytdim, ya budu участвовать, men qatnashaman, men yutaman, men o'taman dedim.
o'ylashimcha, menda 4 ta xal bo'ladi. Встречают. Hi, baby. Ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Я шинсила. Я слишком эмоциональна, поэтому простите меня. Я вас порадую. Энергия мыслиги бераман, следа уж энергия на оламан. Да вы уже нас прибили, можно сказать, энергии своей. Спасибо. Что вы будете петь для нас сегодня? Алла Пугачева, Арлекино. Это очень рискованный выбор, я скажу вам. Спасибо, что вы перебиваете меня, Ибрагим. Говорите, пожалуйста. Сізге болған мехр мухаббатым чексізгіні сопке олген холды. Узыр сорейман, джим тұраман, сізге апырын, сізден кейін қоп кетсе, ман гапырам. Можно, да? Нужно. Я хотел сказать, что это очень сложный выбор, очень рискованный, потому что это одна из самых сложных песен из репертуара Аллы Борисовны. Я надеюсь, что вы понимаете всю ответственность своего выбора. Да. Тогда слушаем вас. Я религин, я просто смех. Без имени и в общем без судьбы. Какое право дело вам до тех, над кем пришли повеселиться вы? Арлекино, Арлекино, нужно быть смешным для всех. Ха-ха.
boyga kulüşge yapıyor. Ben şey sormadım. Yana bitti işteyle. Uşa kulüşle yana bitti işteyle. Uşa join'e ha. La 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 la. La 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 la. Hay danser. Ana şu show, ana show kanaka yaratıladı. Super. Ben nazarımda bu fikirge hazır hemen koşuladı, azadı. Şimdi bizde maestro bana koşuğa yetişip hoşlagenizde hem bir yanıklı maestromuz var, Lola. Нет, я, давайте я вас послушаю и в конце скажу свое. Yok, ben etmokçum. Ben de umumen yüzden uzgarım. Başımda oturduyuz, şunu etmokçum. Prosta mı? Şaka mı? Bana yok, yok. Uzgardı, uzgardı. Mange karab kulüp durdu la. Lola kemden kem, kimge karab durdu, kimden kadar karab kulüdü la. Hulas, malen. Gap yok. Ama sakıldım. Ben boydan beri boyam ettim. İltimas şokudan iştiyle şokrab olsun dedim. O şu meşakkatı yığırıp durun yine geldi. Hammasını yoy vardıyız diye gap yok. Rahmat. Ahmet. Malazet, cüdeyim çırağlı icra buldum. Hangi cüdeyim yaktı, malazet. Aktör skilleriyem var, adamla bile işler, zritirle bile hamasıca oydu, malazet. Rahmat, lüble vas, rahmat. Rahmat. Azade, ben koşullarım bilesse. Bilemez. Bana koşul etkenmem. Bilegayim, taşkenlik. Yine? Damağını. Yana. Yaşlı gümden sevemem ben azadını. Ay yalas taşı lüblü, спасибо. Спасла, спасла, спасла. Yaşım azadıyken ismiz. Hakikatten İbrahim'le aitkerlerdik. Muhlislerimizi, bizi, keyfiyatımızı kurtardıyız. Hakikatten. Hakikatten. X-Factor şovusu maşnağı buluş gereğidir bilemem. Ben sizge ha deyemem. Rahmat! Ola! Что, мы уже голосуем? Нет, сізе іштамыз келген. Лекин, болды, битті ха бар. Давайте, давайте все голосовать, и я в конце скажу свое мнение и проголосую. Улас, мәне ба деймем. Мен хақиқи шоу көрдім. Сізде X-Factor бар. Ve menden sizge kattı koha. Rahmat. Rahmat. Ben sizde kordum X-Factor'ın menden ise sizge kumdan ha. Asim. Arlekino görüşüm her doyum kulüp tabasım kubyuri. Rahmat. Rahmat. İbrahim был прав. Мне не было весело. А, весело не было? Да, к сожалению, мне не было весело. Вы были похожи не на Арлекина, а на Барби. Hi, Барби. Да, именно так. Именно так. А в этой песне есть очень глубокий смысл и душа. И на самом деле это грустная песня. Мне захотелось вас... встряхнуть и сказать, давай вот уберем все вот эти маски и посмотрим на тебя настоящую. Какая ты, Азода? Не Барби? Да, да, понимаешь, да? Да, да. Азода, кто ты? Даже если ты поешь эту песню, через нее ты можешь показать себя, свою глубину, понимаешь? А я увидела очень поверхностное отношение и к песне, и к стихам, и к себе. Я не увидела тебя. Я не увидела артиста на сцене. Это было очень переиграно. Я говорю нет. Нет тому, что я увидела сегодня. Но я очень надеюсь, что я скажу тебе «да» в тренировочном лагере. Ты проходишь в наше шоу. Спасибо! Для тебя три «да». Спасибо. Но... в тренировочном лагере я хочу увидеть Азод. Настоящую. У тебя есть потенциал. Но то, что было сегодня, нет. Хорошо. Хорошо? Я вас поняла. Договорились? Хорошо. Давай. Спасибо. Спасибо всем. До встречи. Машхулатлар лагерь де коршам. Соболи. Соболи де коршам. Yeah.
Молодец. Ne diyeceğim? Молодец, kurtum, молодец. Tebrikleyim aslında, молодец. Alo, assalomu alaykum. Men Diyorbek Tajiyazov, Xorazm viloyati Gurlan tumani Olo qishlog'idan yetib keldim. X Factor loyihasiga san'atga bobom sababli kirib kelganman. Chunki bobom san'atkor bo'lganlar. 5 yoshimdan buyon qo'shiq aytaman. Birinchi ustozim bobom, ya'ni Rajabboy Tajiyazov bo'ladilar. Dars ham beraman san'at maktabida. Bolachalar bilan ishlash qiyinchilik ko'rinadi baribir. Tashqaridan qaragana, lekin zavqlida. Mazza qilasiz bolalar bilan. Bolalarni qiziqtirib bilsangiz, ichiga kirib, shu do'stona bo'lib o'rganib, o'zimni o'rganganlarimni o'rgatib bo'lyapman ularga ham. Do mi sol mi do re fa la fa la harakatimiz mana X Factor loyihasi bizlarga katta imkoniyatlarni yaratib bermoqdalar. Biz faxrlanamiz shunaqa imkoniyatlarni yaratib berganlardan. Orzu qilardik avvallar chiqishga, mana yetib keldik. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Ismingiz? Mening ismim Diyorbek Tajiyazov, Xorazm viloyati Gurlan tumanidan, Olg'a qishlog'idan tashrif buyurdim. Qanaqa qo'shiq ijro etmoqchisiz? O'z so'rayman, italyan xalq qo'shig'i. Oo. Xo'sh, ovozingiz qanaqa tenor? Ovozim tenor. Uf, tish. Tayyormisiz? Albatta tayyorman. Bu ijroimni marhum bobojonimning ruhlariga bahşede kılaman. Oo, man. Ruhlar şart olsun. Havlan var. İsimler ne var? Rajabboy. Rajabboy. Eştemiz. Hayecanlanmazdan zor. Serena dopo una tempesta, l'aria fresca pare già una festa. Che bella cosa la giornata sole. O sole mio.
Bilasizmi, bitta gap aytaman, turib gapiraman. Turib gapiraman. Arziydigan bo'ldi-da. Ha, meni o'zi turg'izish qiyin, turgandan keyin o'tkazish qiyin-da. Bobomga bag'ishlayman dedingiz. Rahmatli. Bitta hozir bitta ma'lumot o'qidim. Bo'dizlar ham opera etgan ekanlar. Etganlar. Va siz ustozingiz. Birinchi ustozim bobom bo'ladilar. Bilasizmi, menimcha hozir mana shu sahnada turishingiz va qo'shiqni maromiga yetkazib kuylashingiz, agar sizni ko'rayotgan bo'lsalar, menimcha ko'ryaptilar, siz bilan faxrlanadilar. Rahmat katta. Siz bugun ularni ishonchlarini oqladingiz. Doim harakat qilganmiz katta sahnalarda. O'zimizni mahoratimizni ko'rsatamiz deb. İnşallah yaşayapmız. Rahmat barchalaringizga, ota-onamga katta minnatdorlik bildirib qolaman. Nimadan hozir ko'zingizga yosh keldi, men hozir bitta narsani tushunmadim. Chunki bobom katta orzu qurganda buni. Mana shu sahnalarga chiqishimni. Потому что парень честный. Nima deganlar? Oxirgi aytgan gaplarim. Shu sahnalarda ko'rsam, sen bilan faxrlanaman, rozi bo'laman. Diyorbek, bor ekansiz-u. To'g'risi, Xorazmdan kutganimni topdim desam bo'ladi. Birinchi ishtirokchi meni yuragimdan joy olgan. To'g'risi, boboyiz orzulari xudo xolasa ushaladi va aynan boboyiz orzularini X faktor orqali birgalikda amalga oshiramiz. Rahmat. Menga juda ham yoqdi. Rahmat. Eng kerakligi otalari qurilish sohasida ishlasalar ham, lekin bobolarining kasbini otalari ham qilgan ekan. Otangizni yuzini yorug' qilib, tarbiyasini san'atingiz orqali ko'rsatinglar. Sizga oilaviy baxt-saodat tilayman. Men ha deyman zo'r. Men ham ha deyman. Rahmat, rahmat. Bizning mezbonimiz betakror maftunkor Lola. Bunday ijroga yo'q deb aytish noto'g'ri bo'ladi. Mendan sizga albatta. Ha. Rahmat, rahmat siz. Ваш дедушка сегодня дал вам очень много силы и поддержки. Это чувствовалось. Вы сегодня были прекрасны. Rahmat katta. Endi o'rnimdan turib qarsa chalgandagi yo'q deyman-ku, to'g'rimi? Diyorbek, bugün sizde 4'te kabasız 100%'lik netice bilen X Factor Show'sda siz tabrikleyiniz. Rahmat. Он, знаете, такой нескучный, обаятельный. Да. У него такая улыбка приятная, да? Он такой обаятельный. Хорошо поет и... Не только просто как оно, эти койлган дарах ёки сталба ёшеп турмят. Ман ёшеган добрый экен. Сизге ошеган битте, сизде кеси ёк. Равшан экен. Да. Как думаете, на мады койлисыз? Шанс борма до конца дойти до финала? Оваз бор. Халат яхши, сахнеди ишлеши яхши, види яхши, хар тамалама маданиятли. Фундамент бор де, мунге факат yo'l ko'rsatishimiz kerak. Tengsiz chempion deb topilgan Usha Sobirov navqasi Dilnora Sobirova bo'laman. Ukam 5-sinfda
Olot tumandagi spor shkolaga o'qishga kirdi, olimpiada zaxiralariga. Keyin men 10-sinfdan tandirdan non yeb kelganman. Yil otam kasal bo'lib qolganlardan keyin o'zgina yetishmovchilikka tushib bo'lgandan keyin biz katta ukam bilan kechqurunlar 3da turib tandirlarda non yopib o'zimizcha yig'ib ukalarimni o'qitdik. Keyin o'zim ham kuchim bilan keyin musiqaga kirdim. Musiqa fakultetiga kirdim. Men bu eslasam o'zgina ko'zimga yosh keladi. To'g'risi 2008-yilda u olimpiada sovrindori bo'ldi. Osiyo chempioni bo'ldi, jahon chempion bo'ldi. To'g'risini aytsam, bu bizning hayotimizni juda ham boshqacha qilib nazarda qildida. Ukam bir tashlandiq joyi tumanda sotib oldida. O'shani oldi. Keyin prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev aytdilarki, Rishodjon, shu qishloqni sharoit yaratib, xotin-qizlar uchun bitta go'zallik saloni ham qurish kerak dedilar-da. Rishod opajon, agar men shu yerga sotib olaman, sizdan ham chiroy qilib qursam, bitta hunar o'rgan go'zallik salonini deb menga aytdi. Go'zallik salonida stilist bo'lib ishlayman. Ayollarimizni prichaska makiyajlarini chiroyli qilib beraman to'y marosimlarga. Eng katta orzum to'g'risi katta-katta sahnalarda chiroyli qilib qo'shiqlarni ijro etish. G'olib bo'lishga tayyorman. Assalomu alaykum. Dilnora Sobirova. Rishod Sobirov. Opasiz. Men sizni chaqirganim. Rishod Sobirov bilasiz? Jahon chempioni dzyudo bo'yicha jahon chempioni. Olimpiada o'yinlari sovrindori va bu yerda hozir bir narsaga ko'zim tushdi. Juda ham bir katta qiyinchilik bilan ukalarini, singillarini katta qilgan ekanlar. To'rtta o'g'il ukam bor, bitta qizmanda oilada. Qarang. Ukam faqat kuchi bilan erishganda, faqat kuchi bilan hech kim yordam bermagan. Men ham kuchim bilan erishmoqchiman hamma narsaga. Umid qilamanki, siz ham bugun qo'limdan kelgan faktor shousda chempionlikni qo'lga kiritasiz aynan bugungisida. Alloh. Juda ta'sirotli. Faqat X faktorda shunday bo'ladi. Biz qaytdik. Bağımda nazarın bağır, güleydi her ilk bağır.
yaşı otmagidon iki katorunu ayıp beri. Çünkü Lola küyledi, fakat şükür ben. Makam otmagidon küyle gelirdi, işitemedi. Dilnora. Hı? Şimdi bu... Oziz yakış kurgen, kayısı bir kuplet kopamaz. İbrahim Ekim aylım, bir kuplet. Verelik, imkan verelik, işitelik. İmkan. Otmagay toy bogara asmin khraman bolmasam otmagay toy bogara asmin khraman bolmasam bolada Вы такая теплая, вы такая улыбчивая. К вам хочется прижаться, вас обнять, с вами поговорить. Мне кажется, вы очень душевный человек. Лекен афсуски бугун йок дейма. Рахмат. Ovoziz borligi ko'rinib turibdi. Ovoziz juda ham hech kimga o'xshamagan ovoziz bor. Faqat kamchiligingiz o'zingizni juda ham kam eshitasiz. Ko'proq o'zingizni eshitib, o'sha falshlardan uzoqroq etsangiz, juda ham noodatiy tembriz bor ekan. Avjlarini ham bemalol oldingiz. Tepaligacha beskonechniy ovoziz bor ekan. Chunki bab o'qituvchisiz, ustozsiz. Bilinib turibdi, lekin shu eshitish ozgina kamroq bo'lib qoldi, lekin tembriz menga yoqdi. Men ha deyman. Rahmat. Dilnora. Tabii. Siz ajoyib insonsiz. Lola aytganlardek haqiqatan qalbingiz toza. Yoshingizga nisbatan men nima deydi? Bebaho. Siz ayolsiz. Bekorga men sen aziz va muqaddassan, muqaddas ayol degan qo'shilma sizga aytgan bo'lardim. Rahmat. Lekin bugünkü ko'rsatuvimiz X-Factor show talablari o'zgacha. Shuning uchun xafagarchilik bo'lmasin, men yo'q deyman. Yo'q. Rahmat. Bugünkü X-Factor show'sidagi ishtirokingiz uchun men yo'q deyman. Xo'p. Lekin hayotda bosib o'tgan yo'lingiz yurtimizga shunaqa chempionlarni yetishtirishda bergan tarbiya va umuman sarf qilgan mehnatingiz uchun men sizni turib kuzatib qo'yaman. Rahmat. Namangan viloyati Chortoq tumanidan Mirshohid Mahmudov. O'zi san'atkor yo'q deymiz oilada, urug' avlodda yo'q. Doktorlar bor, asalchilar bor, biz urug'imiz asalchi, asal bog' arab o'xshardi oldi. San'atga qiziqishimning birinchi qadami Shohid Uzoqova sababli bo'lgan. Uyimizga kelganlar. Chortoqqa o'sha sanatoriyaga Chortoq sanatoriyasiga kelgan bo'lganlar. Bilmadim, dadam Chortoq sanatoriyasida ishlaydi, shunga olib chiqishganda mehmon qilib. O'shanda televizor pultini ishlab olib, ashlatib berganman ularga. Hozir gitarada ashlatolman, men gitarada ijod qila olmaymiz. Yaxshi bo'ladi, xudo xohlasa. Yana ham endi shu yo'lga kirding, endi xudo xohlasa yaxshiroq natija qilishdi. Chunchom endi mana shu kursga keldim.
Классно. Я на вопрос, салам алейкум. Ассалам алейкум. Хайяджан ламин. Хамасы яхша. Тайор мысыз? Тайор мыс. Мархамат. Сызна иштамыз. Болды сізді сөймеймін енді Адамлардың тамал түлгенмін Қариш күні арзуға құшып Көксім қазы көні қойгенмін Сіз мәлексіз жырайлы шолшып Мен қарибмін тауымнан сұп Göz yaşlarım akızı buldu Köksün kazı kömü koyar Nigara ey Nigara Nigara ey Nigara Nigara ey Nigara Nigara ey Nigara Yüz yıl baktım yolun kız gezer Yağıp otdu hemşe yamgır kar Gözün kızga terim olup zöngbar Göksüm kazıp kumup koygen men Anlap gittim hayallerim kan Artırken men telba digenim Anglab yettim hayallerim xon Artırgandan tilba diganım Sizge yor yor aytilgan oqshom Köksüm qazıp kömüp qoyganman Sizge yor yor aytilgan oqshom Köksüm kazı kömü koyanma Nigara ey Nigara Nigara ey Nigara Nigara ey Nigara Nigara ey Oldu sizden sevmeyim anında Rahmat. Как вы смотрели на Жасмин, а, всю песню? Прям стреляли в нее, стреляли глазами. Ты выдержала Жасмин. Ох, торсы. Зор отырдым. Просто тасырландырбез торсы. Рахмат. Миршахыт. Абе. Кече мана шу Жалалдин Ахмадалиевтан битти гитам кошуг айтты. Худди оздаке кып айтты. Манге шахсан, манге ҳам бошқа жюри аъзоларимизга ҳам ёқмади. Бу кошуг ҳам айнан шу ижрочини ашлалади, тўғрими? Бугун Миршахыт бўлиб эттингиз, манге жуда ҳам ёқди. Rahmat. Emotsiyalarga kirganingiz menimcha xalqqa ham yoqdi bo'layman, to'g'rimi? Rahmat. Va men sizga ha deyman. Rahmat. Xo'sh. Mirshohid. Davi. Men ishonmadim. Yuridan aytayotganingizga ishonmadim. Mani ishontira olmadingiz. To'g'ri, harakatlaringiz bo'ldi. Aktyorlik mahoratingizni ko'rsatishga harakat qildingiz. Lekin men prodyuser sifatida sizni chiqishingizga ishonmadim. Men siz bilan ishlamagan bo'lardim. Endi hali yoshlar-ku, 21 yosh atigi. 21 yosh? Aha. Bas keyin beraman 21 yoshimda. Qanaqa yutuqlarga erishganimni deng.
Oyalarının fikri kanakı bilmedim mi? Lekin ben sizi bugün yok değil mi? Mirshohid kafe, bar, restoranlarda icra etiyorken xonandalar ham pişip kelyapti-da. Yaxshi tomoniga jonli icra etishadi. Ko'p. Hali yosh ekansiz, 21 yosh ekansiz. Jasmin aytgandek, lekin menga menga yoqdi, lekin omad tilayman ha. Rahmat. Rahmat ustoz. Xo'sh, sizda ikkita ha, bitta yo'q. Hal qiluvchi ovoz quloqlari. Yanada yaqinroq bo'lishni istaysizmi? Show firma merchini sotib oling yoki bonus ballarga almashtiring. Bunday fantastik eksklyuziv taklifni sizlarga namoyish hamkori PayMe taqdim etadi. PayMe hayotiy yechimlar. Xo'sh, sizda ikkita ha, bitta yo'q. Hal qiluvchi ovoz quloqlari. Не давите на меня. Я как Равшан Акья начала дышать сейчас. Потому что я не знаю, что Торус Нейтсам, Намадишкеем, Хайронман. На самом деле, сейчас речь шла... Смотрите. Народ уже все решил за меня. Но я все-таки хотела бы сказать, что вот сейчас был разговор о том, что вам только 21 год, и вы такой молодой. Вообще для поп-эстрады и вообще в целом для музыки возраст не имеет значения. 21 уже может быть поздно, понимаете? Если нет таланта, желания и трудолюбия. Вам 21. И вы уже немножечко опаздываете. Поэтому вам надо поторопиться. А в этом вам поможет X-Factor. Манды Госов Ге Хадима. Ахмад. Ура! Сыз X-Factor да сыз. Хош келіп сыз. Ахмад. Ахмад Хамая. Здравствуйте. Здравствуйте. Как вас зовут?
Меня зовут Аня, мне 17 лет. Очень приятно, Анечка. Взаимно. А кто вас поддерживает сегодня? Поддерживает сегодня вся моя семья. Да вы что? Да, смотрят сегодня за мной. Они сегодня с вами? Да, с нами. Вот они в зале ожидания. Привет, семья. Привет, привет. Ждем, ждем выступления. Меня пришли поддержать вся моя семья, кроме моего младшего братика. Он сейчас с няней. А папа, мама и мои две сестры. Моя сестра еще приехала. Она приехала меня поддержать из Франции. Я очень счастлива, что она тут. Самым сложным, это, скорее всего, когда уехала во Францию моя старшая сестра на учебу. А я всегда привыкла, что она за мной приглядывает, что она все время рядом. Этот год для меня выдался очень сложным, потому что я должна была сама справляться со своими проблемами, потому что сестра не всегда будет рядом со мной. Проблемы, связанные со школой, даже, допустим, какие-то вот с друзьями проблемы. Я очень люблю играть на укулеле, очень легко научиться, потому что там очень такие легкие аккорды, а так еще и легко куда-нибудь с собой взять. Укулеле я попросила на Новый год у Деда Мороза. Вот, и таким магическим образом у меня наказалось прямо вот под елочкой новенькое укулеле. И с тех пор я только и на ней записываю каверы всякие, на всякие песни вместе с микрофоном. Микрофон я вот себе накопила и купила на собственные средства. Знаете, я смотрела X-Factor очень много, и я очень люблю эту программу. Но почему-то для меня участие само в этой программе было чем-то заоблачным, чем-то невозможным. И сейчас я благодарна, что есть такая программа, в которой я смогу себя проявить как-то. Удачи вам. Вся семья сейчас задержала дыхание. Не слушается. Анна, башка кошек варма? Что угодно.
если это будет лучше, чем предыдущие песни, и если это вас спасет. Je suis qu'un être sans importance. Seul oui, je suis un peu pavot. Je déambule seul dans le métro. Le dernier danse pour oublier ma peine immense. Je veux m'enfuir que tout recommence. Rahmat, Rahmat. Ну подожди, я хотела припев спеть. Там классный припев. Это моя любимая песня. Пусть допоет. Давай. Je remue le ciel le jour la nuit. Je danse avec le vent, la pluie. Un peu d'amour, un brin de miel. Et je danse, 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 danse. Et dans le bruit, je cours et j'ai peur. Et ce m'entour vient la douleur. Dans tout Paris, je m'abandonne et je m'envole, vole, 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 vole. Спасибо, Анечка. Спасибо вам. Осторожно, не ломайте на микрофон. Простите. Ну, Надима, Анна, мой фитрым, X-Factor шоусы да, иштракши азгена бусеям, узуно, овазаны, диапазонын курсатыш кереди. Хазы мэн, яхши ижаби бахабир алмеймэн, шуни чун, мэн, yok, нет деп жооп бере аламан. Индилана ашласын айтканыңызда жүдө эм чыроолу тембриңизди эшиттим. Гарчы бул тембриңиз конкурсный болмаса эм, лекин жүдө эм якымлы тембр экен. Овоз күчлү эмас, лекин юмшак, якымлы өзүңүздүн манерыңыз бар экен. Менге şu тарафыңыз жүдө эм якты. Ва şu нерсени ривожлантырыш мүмкүн ва şunga ишонган халатта мен сизге Рахмат. Анечка. Вы классная девочка. Вы такая светлая. Вы такая добрая. Это видно. Можно я дам вам совет? Вы знаете, если бы я сейчас вышла бы на сцену X-Factor'а и спела бы Адель, возможно... А может быть и точно, и я бы не прошла. Потому что очень важно знать себя, знать, что тебе идет, знать, кто ты, знать свои сильные стороны и подчеркивать их. Поэтому я очень вам желаю найти себя. Мы даем вам на это время, и мы обязательно ждем вас в следующем сезоне. Спасибо. Сегодня нет. Анна, блясово, я вам коротко ясно скажу. X-Factor не для вас. Не сейчас. Выступила отлично. Да, молодец. Это супер. Мы довольны. А знаете что? Когда я была маленькой, мне было 11 лет, и первый раз я выходила на сцену, это был Алпамыш. Это было невероятное Болеляр шоу. И мы сидели в гримерке, и там было очень много заслуженных артистов. И один из них сказал, ну, я смотрю на эту девочку, и мне так ее жалко. Что она здесь делает? Вот так же, как Ибрагим сейчас сказал вам. Ну вот, сегодня я здесь. Спасибо. Спасибо за эту возможность. Анечка, ты знаешь, что делать. Давай, вперед. Удачи тебе. Выступила отлично. Да. Прекрасно выступила. Прекрасная ля. Спасибо. Аня, все шляпники злые, не волнуйся.
İbrahim Ahmedov'un talabchanligi haqida mushmishlar allaqachon tarqalgan. Sizga bir sirni aytaman. İbrahim o'zi unchalik ham qattiq qo'l emas, shunchaki u haqiqiy iste'dodlarni izlayapti. Umid qilamanki, bizning navbatdagi ishtirokchimiz uning qalbini zabt etadi. Salom O'zbekiston. Men xudo xohlasa X Factorda Tapayev Javlon eng zo'ri bo'lishga harakat qilaman. Ay endi bor mol qo'y qo'ylar va tovuqlar. Ha bir 15 ta qo'ylar bor, bir 100 ta bir tovuqlar bor. Har xil shunaqa bir 5-6 mollar bor. Asosiy daromadim boy aytganimdek san'atdan to'ylarga chiqaman o'zim. Xorazmda shu san'atga kirganimga ijod qilib boshlaganimga uzun 10 yil bo'lgan. Xorazmda ijod qilaman. Bunda xudoga shukr ancha muncha odamlar Javlon Sapayev desa taniydi biladi. Shunaqa. O'zim shu niyatim eng zo'ri bo'lish, shu 4 ta ha degan javobni olish xudo xohlasa. O'z chiqishini intiqlik bilan kutgan Javlon sahnaga yo'l olishga oshqiradi. Ammo yulduzli onlarga bir necha daqiqa qolganda unga noxush xabar yetib keladi. Javlonga uning kelinoyisi o'tib qolgani aytiladi. Yaxshi ko'rgan kelinoy. Sahnaga chiqa olasizmi hozir? Nima deb o'ylaysiz? Qo'limdan kelgancha harakat qilaman. Fojiali xabarga qaramay, Javlon kuylashga qaror qiladi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Assalomu alaykum. Bizga hozir ma'lumotni yetkazishdi. Sahnaga chiqishdan oldin nima bo'lgandi? Dardingizga biz sherikmiz. Bunday vaziyatda, bunday og'ir vaziyatda sahnaga chiqib bunaqa hech narsaga e'tibor bermasdan qo'shiqni oxirgacha kuylash uchun haqiqiy san'atkor bo'lish kerak. San'atni sevish kerak. Eşitamız. Hep yollarını gözlerim
götür beni gittiğin yere. Aşkındır beni yaşatan, hayata beni bağlayan. Aşkındır beni yaşatan, hayata beni bağlayan. Atma beni ölümlere, atma beni zulümlere, bitir beni gittiğin yere. Atma beni ölümlere, atma beni zulümlere, bitir beni gittiğin yere. Очень красиво. Рахмет. Это было так талантливо. Это была медитация. И вы знаете, мы здесь все как будто на секунду почувствовали вашу боль. Это было чудесно. Спасибо вам за эти чувства. Рахмат. Biz butun hakemler cemaası derdizgi şehrikimiz. O yüzden kolga alıp şehirge çıkkanız için. Sizge kolum kotarama. Торта хага ясас. X-Factor ге хуш келипсиз. И я очень надеюсь, что несмотря на обстоятельства, вы продолжите этот путь с нами. Cavlan, X Factor şovusuna hoş geldiniz. Sizinle maşgulatlarla girdik tutamız. Sağ olun. Onunla geket taraf.
jarayonlari endigina boshlandi. Hakamlarimiz esa jonli efirlarimizda aniq xorazmlik ishtirokchilar bo'lishiga ishonishmoqda. Men Arslan Esenov, aktyor va kaskadyorman. Ashula aytishni juda ham yaxshi ko'raman. Bu gala daşlı gala, can alır daşlı gala. Korkuram yar gelmeye, gözlerim yaşlı gala. Birinci mata o'sha yonib, üçüncü qavatdan o'zimizni otadigan joy bor edi. O'sha birinchisi. Har bir tashashing pul turadi edi. O'shanchi bu 3-4 marta tashadik, yaxshigina pul ishladi. Yo, onun için uzun alohida anaqalari bor, gellari bor, kiyimlarni kiyib gel suriladi polni hamma yog'ingizga. U olov sizga bir 4-5 minut ta'sir qilmaydi. U yoqda baribir pozarniylar bor, ambulaj deyishadi. Ular startda turishadi. Уже всё, снято деганна сразу келиб устингизга. Yoshligimdan orzuyim bo'lgan Gollivudda o'sha turetskiy filmlarda aktyor bo'lib ijro qilish. Unga masalan prямой aktyorstvo bilan kirib borish qiyin ekan u taraflarda. Chunki men o'yinchiyim, O'zbekistondan keldim desang, ular bunaqa ha bizda-da o'yinchi bor. Cho'q dedi, ko'p dedi. Nima qilay dedi, o'shaning uchun bize komanda yig'ib o'zimizni O'zbek o'g'lonlarini, turkman o'g'lonlarini nimaga qodirligini bize ko'rsatganmiz. Hozir X Factor O'zbekistonga kelganini eshitib qolib, yugurib chopib keldim. Боже, как долго мы вас ждали. Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам, ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам. Арслан, айтинг бизге. Трюк бажарыш, ёки X-фактор сахнасыге чыгыш. Кайсы бири коркунчлироо? Мана шу коркунчлироо болуятты. Хоп. Так, ну тогда берём себя в руки. Mana nima bo'lgan taqdirda ham sizga omad tilaymiz. Nima eshitamiz bugun? O'sin. Shanson. Спасибо. А ты как желтый лист увянешь, и с первым ветром улетишь, и на меня с упреком взглянешь, а может даже и простишь. Любовь порой в порывах страсти, поймешь ли ты, не знаю я, не удержал я наше счастье. Поверь, но я любил тебя. Осень наступила и вянут цветы. Милая, а с ними вянешь и ты. Осень, шли мы долгие годы с тобой. Одною судьбой. О! Спасибо! Он взял
тобой. Милая, шли одною судьбой, шли одною судьбой, шли одною судьбой. Icra menga yoqdi, shanson yo'li o'zi душевный yo'l. Siz ham qalbdan his qilib etdingiz har bitta so'zlarini. Menga juda ham yoqdi. Rahmat. Lola, ваше мнение. Я не знаю, как это оценивать серьезно вообще. Вышел парень такой, всех обаял, весь зал поднял, все ему аплодировали. Вот это вот перебрасывание микрофона, такой весь, харизма, все, все были ваши. Но не все. Поэтому нет, да, Ибрагим? Но не все. Сердечко не ёкнуло, нет? Следующая песня какая будет? А горький вкус твоей любви. Вот это, да? Только чтобы услышать это, я говорю вам да. И вы проходите, вы классный. Спасибо. Уф, какой вы скучный, Ибрагим. Вот. Кому как. Шунака, вот Арсланге, Арслану сейчас не скучно. Конечно. Конечно. Знаете, чуть почему? Он волнуется, потому что? Потому что он ждет, что я скажу. Ну, говорите быстрее, давайте, не тяните. Нет, теперь я тоже буду сидеть. Я принял. Кофе чуалима назгина. Уже сценарий будет, что хамаса харакет будет, что ты из Гаприн. У нас... Ano, kuru Samarqand roshinaga murush berdingiz. Men sizni juda ham bir yaxshi kaskadyor sifatida balki tan olishim mumkin. Lekin qo'shiqchi sifatida X Factor show'sida men sizni ko'rmayapman. Spasibo. Men javobim yo'q. Men sizni qaroringizni hurmat qilaman, hech ham xafa emasman. Aman esa sizga xa deyman. Spasibo. Oh. Ravshan aka, bugün juda ham og'ir og'ir vazifalar sizga yuklatilyapti. Eng qizig'i, agar do hozir Ravshan akamga yoqqan bo'lsa, Ravshan akam hal qiluvchi ovoz deyapti. Nima deysiz, Ravshan aka? Siz nega aralashasiz? Men sal qoldi menda ham hozir haga burib olishga. Endi hozir Ravshan akammi ham? Jasmin ikkilanib ham o'tirmadilar. Men ikkilanmayman, chunki shansonni men tushunaman. Juda ham chiroyli yo'l va bular qalban his etib aytdilar. Ravshan aka, Yine nima demoqchiman? Arslan, haqiqatdan Lola aytganda yutuq tomonlaringiz ham bor. Ibrohim aytganda tomonlaringiz ham bor. Endi qisqasi men juda ayollarni hurmat qilaman deb bitta singlim bor. Ravshan aka. O'zi ayollarni yaxshi ko'raman, hurmat qilaman. Ravshan aka, meni ham hurmat qiling. Arslan, nabodo o'tib qolsangiz, o'zingizni ko'rsata olasizmi sahnada? Albatta. Shohrov ashula tanlayman keyingi safar, unda boshqa chiroq bo'ladi, xudo xolisa. Men sizga ha deyman. Давайте, трюк, и мы увидимся в тренировочном лагере. Ой, трюк, лакалым, айланым чекет. Ханис, бунарин курсат чекет. Одам да карсей чалсы. Равшан аке, травма дама. Мада. Айтмаген мэдэ? Атсы этады. Энду югандым, томагам ору ватты мазан йо. Мада каскадёрда травма дэ. Не-не, давайте не будем рисковать. Если травма, не будем. Не, не надо, зачем? Вы, давайте, вы лечите травму, и в тренировочном лагере вы нам все покажете. Вау, все, спасибо. У вас 3D, и вы проходите дальше. Вы в проекте. Арслан, у Ялтерми и Самана. Обязательно. Икс-фактор гех ушкелепсис. Спасибо, люблю вас всех. Обязательно, и беру хомяки, если я мягче курама. Вы честный человек. Ох, Ибрагим Акя, Ибрагим Акя.
Men Ismat Fabduhalil, men talabaman. Maktabni bitirgandan keyin 2 yil stomatologiyaga topshirganman. Stomatologiyani kim xohlagan? Dadam xohlagan. Stomatologiyada o'qqa yaxshi kasb, kelajagi bor degan. Afsuski 2 yilam topshirdim, kira olmadim. Bal yuqori chunki. Institutga kira olmaganimdan keyin o'zim qanaqadir qattiq siqildim. Ya'ni shuncha yil tayinlangandan keyin institutga kira olmasam, ancha ota-onani ishonchini oqlay olmaganlik qandaydir farzandga qattiq tegar ekan. Keyin shu internet tarmoqlarida o'sha aytgandek gitarani o'rganib, o'zimga gitara sotib oldim. Tug'ilgan kunimga yig'ilgan pul orqali shu gitarani sekin-sekin o'rganib, o'zimga qandaydir gitara meni olib chiqib ketdi o'sha depressiyadan. Lekin sluxoy tarafdan chala olaman. Bitta eshitib chalib ketaveraman, bu narsa bu. Pianino bo'ladim, rubob bo'ladim. Eng katta orzuyim katta-katta sahnalarda qo'shiq aytib mashhur bo'lishdi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Men Ismat Fabduhalil. Yalla guruhi eslab-eslab. Yalla guruhi eslab-eslab qo'shiq aytib bermoqchiman. O'sha shunaqa demaysizmi? Yalla guruhi solistlaridan biriman deysizmi? Hali so'rashmasimizdan biz kiyimizdan o'xshadi birinchi. Nima ish qilasiz? Institut o'qiyman, texnitskiyda. Bu hobbi ozgina. Lekin musiqiy bilimingiz yo'q, ha? Yo'q. Qaysi yurtlardan keldingiz? Toshkent viloyati Ohangaron shahridan. Eshitamiz. Marhamat. Marhamat. Güzeldir alem Mende yukarım Tatmaz birden Yoksam canım yoksam Dildar sözler bakar Biz müzikalin obrazovanie Kızım intizar Talant? Tuğma Tuğma Hudada Ortamızda Wow Hafalik var Uzur aytı Senge yüz var İzlab izlab Zal, unchalik xursandmas. Yoqmadim.
Rahman. Ben kadıyman. Lola öyle baktı ben otelmadılar. Abdülhalal, müzikaya sakası okumayken size? Yok. Yani okuyanızda yoğdurdum ki, okumayken bu yanı için kadıyman. Rahman. Abdülhalil, benim sizce kadıyman. Rahman. Abdülhalil, müzik maktabda okumasından şu derecede kuyulaş bu sizde hakiki X-faktor barlığını korsatadı ve bugün sizde ortaka. Rahmat, rahatsız olmalı. Hoş gelipsiz X-faktor'a. Rahmat, sağ olun. Женька. Поймал? Да, да, вот так классно. Адам окумасаем, тугма талант бар экен. Да, хорошо, да, хорошо спел. Да, да. Да, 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 да. Клип трогайно, да, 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 да. Не выдавливал из себя ничего, спокойно так. Рекой лилось у него все. Azamat Yusupov, vaqtincha ishsizman. Men sizda do'konda ishlayman, oddiy do'konda, kurushchi bo'lib otdim. Bizlar ham o'zi xalas qiladi, qani X-faktorga o'xshab, bizlarda davlatda ham shunaqa bo'lsa, bizlar ham qani bir san'atimizni ko'rsatib, dunyoga tanitib, o'zimiz kimligimizni ko'rsatib qo'yadigan talantimizni ko'rsatib qo'ysa, hani degan biz YouTube'larda, televizyonlarda ko'rib kelganmiz. Mana xudoga shukr. O'zi O'zbekistonda ham. Hozir sahnaga chiqishimni uydagilar mana duo qilib o'tirishibdi. Eng asosiy uydagilarni uyaltirib qo'ymasdi. Xudo xohlasa yaxshi chiqadi. Bu safar yoramiz. Avvalambor, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. O'zingizni tanishtiring. Yusupov Azamat bo'laman, Qoraqalpog'istondan. Ух ты ж. Ой, какой хороший край. А X-Factor'ге келишдан максат? Иштирок кылыш, ютуш. Хош, шунга яраша. Овоз, өзүңүзгө ишонч канака? Азыр хаяжан басыпты. Хаяжанлашуу болмок керек эмес. Унутуң, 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 унутуң. Хош. Имкият берип турасыздар да? Имкият сизге мана, мана шу жерде өзүңүздү көрсөтүп, худду үйүңүздө ваннада күйлөп аткандай, эч ким жок, тасаввур кылыңыз. Мойнуңда худо халас. Только не начинайте раздеваться. Эхо болады, эхо болады. Вот ты ички мешит мидем, азах кюлет ушен чун хая джон нирыштырып. Хош, тайор мусыз? Хода холеса тайор мусыз? Унде бурсы иштамыз, мархамат. Прям у сердца. Юрек ты, икс. Икс фактор в сердце. Это Хаир Матабошкина? Да. Umrimda birinchi bor o'ylashga majbur qilgan mehrimni qozongan va unga javob bermagan go'zalim men iqror bo'ldim shunga
O'xshamaysan hech kimga, go'zalsan sen juda, sevaman balki men shunga. Seni shunga. Ana endi avji qani? Kelar birga aytgim kelar shuni senga shuni senga balki bordir seni yoring yig'lar qalbing Ozgina nima qilib chiqdi, qaltirab. Aa! Hayajon bo'ldi, tursin, tur. Umuman hayajonli hislaganimiz yo'q. Bizga kayfiyat berdingiz, to'g'risi. Rahmat, rahmat. Eng qiziq qo'shiqni ham sig'madik. Bundan boshqa qaysi qo'shiqlarni kuylaysiz o'zi? Endi ko'p qo'shiqlarni tinglang. Yo, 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 opera emas. Yo, opera emas. Bu opera emas. Bitta qo'shiqni ko'p ruscha, hindcha bitta ashula boradi. Ha, eshitamiz. Jolli bo'ladi, minusi yo'q. Jolli, bota hammasi jolli. Ha, bo'ldi. Jolli emotsiya, jolli ijro. Jolli qarsakilar. Albatta. Hom terebini obrehene hisakete Tere bina kya vajud mera. Ya? Ha, ya! Isho, isho. Isho? Ha, davay. Kyunki tum hi ho, kyunki tum hi ho, zindagi ab tum hi ho, chanam hi, mera dard bhi, Meri aşiki ab tum hi ho. Şu joyda mı açtım geri de? Doğru etir, uzağı da aylantırmayı. Et olma dedim, buldu. Ya, konkret, uzayan cevap bir af aldı uzayı oldu. Azamet, ben niyetim sizge yakşı cevaplardan ata akılsın. Etkeniniz kesin. Nispeten icraiz sust. Xafa bo'lmayin faqat. Bo'l uchun. Chunki men qo'shiq aytganman, odam bo'lib keldik, odam bo'laylik. Haqiqatni gapiraman deb va'da berganman bu juri hay'ati oldida. Men yo'q deyman. Kayfiyat uchun rahmat. Men mazza qildim. Qat'iyatingiz menga juda ham yoqdi. O'zingizni juda ishonchli tutdingiz. Sizga rahmat. Lekin bugun men sizga yo'q deyman. Undan ham uzoq davlatlardan kelishdi-da. Bizde birinchi o'rinda bu show X Factor. Sizning ichidagi X Factorni biz topishimiz kerak. Lekin boshqa hamkasblarim singari men ham ko'rganim yo'q va Azamat men ham sizga yo'q deyman. Azamat o'z ustingizda ko'proq ishlashingizni so'ragan bo'lardim va men ham bugun sizga yo'q deyman. Azamat sizda 4ta yo'q va siz X Factor shousini tark etasiz. Ishtirokingiz uchun va kayfiyat uchun kattakon rahmat so'raymiz. G'alaba tomon bo'lgan har bir qadam ortida kimning dil daldas turadi. Namoyish hamkori Payme bilan o'z favoritingizni qo'llab-quvvatlang. Payme hayotiy yechimlar.
ismim Sardar Muhammadiyev. Yaqında Milliy universitet ingliz tili yo'nalishi bo'yicha tugatdim. Ingliz tilini 12-13 yoshimda o'rganishni boshladim. O'shanda ingliz tilidagi qo'shiqlarni eshitish boshlaganimdan keyin musiqaga bo'lgan muhabbatim, qiziqishim kuchaydi juda ham. İngiliz tilida eshitgan birinchi qo'shig'im Celine Dion'ning qo'shig'i My Heart Will Go On qo'shig'i Titanic'ni soundtrack'i. O'shandan keyin qo'shiqlarga bo'lgan qiziqishim juda ham ortdi. Shundan keyin xuddi shunaqa qo'shiq aytishga harakat qilishni boshladim. Hech qachon vokalga qatnamagan bo'lsam ham, lekin o'rtoqlarim, tanishlarim aytishadi, ovozing yaxshi deyishadi. Oshancho omadim sinab ko'rishmoqchi bo'ldim. Assalomu alaykum. Men ismim Sardar, 23 yoshdaman, talabaman. Nima qo'shiq aytib berasiz bizga? Bugun Whitney Houston'ni The Greatest Love of All qo'shig'ini aytmoqchiman. Wow. Nima? Whitney Houston, The Greatest Love of All. Ana aytadi, sen ariri. Yo'q. Balki aytar, tashqi ko'rinishga hech narsani hali ahamiyatga ega emas, balki aytar. Uncha havo ham sig'maydi de hozir. Hozir eshitganda bilamiz hammasini. Wow. Xo'sh, Sardar, tayyormisiz? Accent vash mne uzhe nravitsya. Спасибо. Вы изучаете английский? Ага, yes, I speak English. Yes, together because Windows XP, Apple Juice, Enter Escape, together because. Ana, ko'rdingizmi, mana bilaman. Qo'sh, sizga omad tilaymiz va eshitamiz, Sardar. Agar hozir yorib tushsa. Oh, nimadir bo'ladi yorib. Shlapamni yechaman bor. Oh, borib kigizib qo'yasman. O'zim chug'urma kiyib olaman. Whitney Houston bu. I believe the children are a future. Teach them well and let them lead the way. Show them all the beauty they possess inside. Give them a sense of pride. To make it easier, let the children's laughter remind us how we used to be. Everybody's searching for a hero. People need someone to look up to. I never found anyone who fulfilled my needs. A lonely place to be. And so I learned to depend on me. I decided long ago. Now I don't walk in anyone's shadows. If I fail, if I succeed, at least I live as I believe. No matter what they take from me, they can't take away my dignity. Because the greatest love of all is happening to me. The greatest love of all is easy to achieve. Learning to love yourself, it is the greatest love of all. Yeah.
я получил удовольствие, знаете от чего? Мне хочется сказать... Вашему исполнению мне хочется сказать нет. Но вашему свету, который вы излучаете, вашей улыбке, вот этому состоянию, которое вы нам сейчас подарили, мне хочется сказать да. Я не знаю, что делать. Thank you so much. Я подумаю. Агер мүмкін болса, өзіңізге қошын етіп берсем. Екі қатар. Yok, bugün kopayıp geldiler. Yok, kopçuda değişti. İngiliz tülü de. Yok. Koşuk analizi siz gezgine pas yıkıldı. Benimce siz o yüzü açı bir anmadınız. Tip alerde hemen nümadır bile kütükendim. Vah, kütükendim. Lekin Whitney Houston o gene o pardalarını. Bu benimce jenski analizi de etmezsiz benimce. Bu siz ünçeli açı bir anmadı. Lekin lounge sıfatı kabul kısa boladı. Lounge'ını bile siz restoranla da işçede. Lekin konkursta hakiki avazı korsatış gereği. Sardor hozir shu til bilganingiz yutib ketdi sizni. Sizda hali shans bor, harakat qiling, men ha deyman. Спасибо. Sardor, сегодня я скажу вам нет. Bugun men sizga yo'q deyman. Ben ise sizden nimadir çıkarsa bo'lishiga ishonaman. Gerçi juda ham xon bo'lsa, men ha deyman. Rahmat. Rahmat katta. Qo'shiq kuylashni bilasiz, bilmaysiz demayman. Lekin sizdan oldin chiqqan ishtirokchilarni ham ko'rdingiz, qanaqa kuchliligini. Va men nazarimda mashg'ulotlar lagerida sizga juda ham qiyin bo'ladi. Va o raqobatga bardosh bera olmaysiz deb o'ylayman va shuning uchun men sizga bugun yo'q deyman. Ishtirok uchun rahmat, sog' bo'ling. Rahmat. Lekin o'z ustingizda ishlashda davom eting. Весь трогательный. Не получилось. Ой, я его хочу вернуть. Можно его вернуть? Я передумала. Режиссер, да? Пожалуйста, звук. Sardor, вернись, пожалуйста. Sardor. Да. Are you okay? I guess. Ты знаешь, что я хочу тебе сказать? Да? Что? К черту фальшивые ноты. Пой душой. Я хочу тебе сказать, что ты сегодня остаешься в проекте. Thank you so much. Can I have a hug? Yes, of course. Тебе спасибо. Прости меня. Ты с нами. Sardor, не подведи меня, хорошо? Пожалуйста, докажи мне, что это самый правильный выбор в моей жизни сегодня, сейчас, здесь. Окей. Окей? Thank you so much. You promise me? I've always loved you, by the way. Thank you. I love your music. You are an inspiration for the younger generation. I've always loved your music. You're the best. Thank you. Sardor, bizde de hapamız hem zamanla kuşallaşmışsın. Мы в тебя верим. Давай, Sardor. Спасибо. Не подведи.
спасибо, что мы его в Бернуре оставили. Он хороший, он хороший. Угу. Ему надо дать шанс. Надо, надо, Ибрагим. X-Factor — это шоу, которое основано на чувствах, на эмоциях, понимаете? Saralash jarayonlari qizg'in pallada. Hakamlarimiz o'z joylarida, ishtirokchilar esa tayyor. Afsonaviy sahna yangi ijrochilarni qabul qilishga shay. Yangi O'zbekiston qanday jaranglashini loyiha bosh hamkori O'zbekiston Respublikasi Ekologiya vazirligi bilan tinglang. Знакомый меня зовут Дони. И дома даже. В 4 классе, когда я учился, в школе у нас мероприятие было. Ну, типа концерт. Именно в этот день представители, то ли там какие-то гости важные на концерте были. А я в городе Тольятти жил. Но они меня заметили, подошли они к отцу к моему. Сказали, если вы его отпустите, мы его заберем там. Ну, будем заниматься вокалом. Ну, типа понравился голос, понравился. Ну, я сам не захотел, и папа не отпустил. В 4 классе мне страшно было идти там в Москву. Ну, я жалею, конечно. Второй шанс, вот X-Factor. Мурашечки по коже немножко. Страх есть. Так как вот мне немножко слышно со стороны, что там, как там поют, как там жюри там это самое. Страх есть, короче. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам. Ассаламу алейкум. Атажанов Даняр из города Ургенч. Ага. Хош, Даняр. Риэлторны X-Factor'ге неме етекләп келді? У меня давно была заветная мечта выйти на эту сцену. Шынары, неме үчін X-Factor сахназыге чықшке қарар қылдыз? Неме үчін керек ума сізге бұ X-Factor? Сіз оны білдік. Пулис көп екен. Йо, пылдамаске. Мен мектептен бері, когда я вот в школе учился, я уже давно слежу за X-Factor'ом. Да вы что? Какой ваш любимый сезон? Или кайсы давлят X-Factor'а? Смотрел даже Великобритания, Украина, Армения, Турция. Теперь, наверное, ваш любимый сезон будет Узбекистан. Обязательно. Волнения сильные. Чкор на пацаламас. Башлимас. Не волнуйтесь, все хорошо. Чкор на пацаламас. Башлимас. Hamotdi sendan esa darak yo'q, bahor va yozlar o'tdi sendan darak yo'q. Xazonlar to'kildi kuzda darak yo'q. Oradan qancha yillar o'tdi xabar yo'q, sen ketgan kundan beri menda orom yo'q. Charchadim, sensizlikka malham yo'q. Qaytmasliging bilsam ham nega kutaman o'zimni balki shu bilan o'taman bilmayman endi sensiz netaman netaman sog'inchimga aslo qarshi borolmayman unutay deyman lekin unutolmayman tinmayman seni yana kutaman xayolimda sen o'zing Yuragimda sen o'zing O mana daradim, daradim, daradim Sen o'zing Xayolimda sen o'zing Yuragimda sen o'zing O mana daradim, daradim, daradim o'zing Faqat o'zing Спасибо. Даниар,
Yaxshi ijro bo'ldi. Menga yoqdi va men ha deyman. Rahmat. Daniel, мне кажется, что это не ваша песня. И, возможно, это не ваш проект. Бугун Лансен Геньёк фильма. Можно, пожалуйста, Равшан ака, одну, один куплет мне еще азартный свою? Мы еще, сізге имконят бергенімізді берардік, ілтимас. Хорошо? Равшан ака. Мен енді қазір жанлы іштіп көрдім. Qobiliyat yo'q emas, bor. Lekin ijod qilish kerak, harakat qilish kerak. Men ha deyman. Сегодня какое-то очень особенное настроение у Равшана Кена. Удивлю я вас на следующий раз, если пройду. А вы еще не прошли. Обещаете? Если пройду, если вдруг. O'tasmi, o'tmaysmi, hozir mana ovozim xalqlar ekan. Lola fikrlariga qo'shilaman. Qo'shilmasdan ilojim ham yo'q. Bildirilayotgan fikrlar o'rinli. Haligi, ha, alo, etvosku, qanaqa jasminami? Na, degan. Qo'yvasi, u keragidan ortib ishlatib tashladi. O'sha narsa buzib tashladi qo'shuvni. O'zi u shirin narsa-da, uni qaysi bir-ikkita joyda ishlatadi. Siz qo'shuvni boshladingiz oxirigacha va shunaqa qo'pol eshitilishi boshladi, quloqni og'ritishi boshladi, to'g'risini aytaman. Tonyo, ispravli edi. Zavli iştuasız, buna kavatsadan kim? Hoş, Ibrahim. Nima deysiz? Обещаю, исправлю. Bilasizmi? To'g'risini aytsam, mana 99.9% yo'q demoqchi edim. Lolaga isbotlayman dedingiz-ku? Agar Lolaga o'sha mashg'ulotlar lagerida Lola o'sha tema agar Lolani ko'nglini ola olmasangiz, ya'ni isbotlab bera olmasangiz, bunisidan uchmagan bo'lsangiz, unisidan uchasiz. Va hozircha sizga ha deyman. Rahmat katta. Uchta ha. Bu degani siz X Factor loyihasida qolasiz va mashg'ulotlar lagerida ko'rishamiz. Sog' bo'ling. Спасибо. Удивите нас всех. Донио. Обязательно постараюсь. Спасибо. Yurakdan tanlang va musiqadan zavqlaning. Qolganini esa namoyish hamkori Procter & Gamble hal qiladi. Sifat eng zo'r iqtisod. Mening ismim Davronbek Abdusalomov. Yoshim 34da. Ko'rib turganingizdek, harbiyman. O'zbekiston Respublikasi Milliy gvardiyasi Ma'naviyat ma'rifat markazi qoshidagi ansambl rahbari. Har bitta erkak kishini menimcha vatanga xizmat qilgisi keladi, qiziqadi. Lekin qo'shqisiz ham turolmayman. Bir-ikki marta tashlab ketaman, bo'lmaydi, boshqa sohani egallayman. Tashlab ketgim kelgan, bir tashlab ketgim kelmagan, tushunmay qolganman shunda. Sabr qilib o'tib ketdim, ishladim, o'zimni ustimda ishladim. Natija yomon emas. San'at bo'lmaganida baribir harbiy bo'lardim, yo vrach bo'lardim, yo harbiy bo'lardim.
Rahmat. Kattakon. Assalomu alaykum barcha-barchaga. Sizlarga ham yaxshi kayfiyat tilaymiz. Va alaykum assalom. Qanaqa qo'shiq aytasiz? Men bugun Luciano Pavarotti repertuaridan Pamyat o Karuzovani ijro qilmoqchiman. Vokalist. Yo, vokalist demayman, juda ham kuchli zayaba bo'ldi. Luciano Pavarotti. Eshitamiz. Dove il mare luccica e tiro forte il vento. Ai, Боже мой, да ну надо. Sono vecchio a terrazzo, davanti al golfo di Sorrento. Un uomo abbraccia una ragazza dopo che avevo pianto. Poi si spiavince la voce e ricomincio il canto. Te voglio bene, sai, ma tanto, tanto bene, sai, è una catena ormai, che c'ho il sangue di te, bene, sai. Vide le manzi il munce il mare, penso le notti là in America. Ma ero nel sole lampare, le bianchia tunnelica. Senti il dolore nella musica, si è il suo dolciano forte. Ma quando vide la luna uscire da una nuvola che le sembra più dolce anche l'amore. Guardo negli occhi la ragazza, quegli occhi verdi come il mare. Poi all'improvviso scena all'aria e lui è gradito affogare. Te voglio bene, sai, ma tanto Woo!
Жарко стало. Gavron. Labey. Juda ham yaxshi. Endi keyingi turga bundan ham zo'r qo'shiq tayyorlashingiz kerak endi. Texnikani ovoz ko'rsatadigan harbiychasiga. Men ichki ishlarda ansambl ishlagan bo'lsam, siz Milliy gvardiya rahbarisiz. Harbiychasiga texnikani ovoz ko'rsatadigan bir qanaqadir bir hech kim kutmagan keyingi bosqichlarda olqishlar bilan bundan-da baqir chaqirlar bilan sizga omad tilayman. Hadiman. Rahmat ustoz, rahmat. Katta rahmat. Aytilganday o'sha o'zingizni guruhingiz rahbarligidan-da yuqoriroq balga egasiz. Men sizga ha deyman. Rahmat kattakon. Albatta ha. Ha ha ha. Rahmat. Davron bilasizmi bitta narsa? Hakamlar bilan boya boshlashimizdan avval, bu casting boshlashimizdan oldin mana bu chugurmani olib olgandim-da endi Xorazm chasiga. Aytgandim, agarda meni qoyil qoldiradigan, hayratga soladigan chiqsa, shu shlyapani chugurmaga alishtirib kiyaman deb va'da bergandim. Va juda ham xursand bo'lib turdim, shlyapani bugun yechmas ekanman, mazza deb turdim, lekin afsuski yechirdik siz oldiga chiqishib. Sharti shunaqasi borki chiqib. Zo'r. Rahmat. Zo'r. Rahmat Kotago. Sizlarga yaxshi kayfiyat tilaymiz. Super. Rahmat. O. Ko'rinmayapsiz. Xullas, ha. Rahmat. Sizlar to'rtta ha va X Factor shousiga xush kelibsiz deymiz. Rahmat. Yaxshi kayfiyat tilaymiz sizlarga. Yo'g'iga. Mashg'ulotlar lagerida ko'rishamiz. Omad. Zo'r. Rahmat. Lekin Milliy gvardiyani faxri ekan bu inson juda ham oqla berdi. Klass. Yarashdimi? Juda ham. O'zi menga har doim bir narsasi yarashgan deydi-ku. Xullas zo'r. Men nazarimda Xorazmni birinchi kuni zo'rda. Da, ayniqsa drama, emotsiyalarga boy bo'ldi. Juda ham. Столько было слёз. Шунака. Шунака коз яшлар. Очень эмоциональный кастинг. Да? Өткізіп, жүвармей. Келесі екшемба. Икс афсоналарны Бухарадан іздейміз. Сіз дайырмысыз? Ондай болса, 5, 4, 3, 2, 1. Бухара күйлейді! Birinchi mavsumning katta shov-shuvga aylanadigan sahna chiqishi. Da. Da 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 da. Vokalli eksklyuziv X Factor'da yulduzli ishtirokchilar. Vau! Здравствуйте. Вы узнали Кристину, нет? А вы кто-нибудь узнали Кристину? Неужели только я тебя узнала? Ibrohim Ahmedov uchun jiddiy sinov. Murosasiz hakamning muzdragini kim erta oldi? Yangi O'zbekiston jarangini tinglash uchun robb rosa bir haftadan so'ng shoumizga qayting. И все вместе. Вот так. Круто. Якшанба, soat 20:00 da. Bosh hamkor O'zbekiston Respublikasi Ekologiya vazirligi. Bosh hamkor O'zbekiston Respublikasi Turizm qo'mitasi. Procter & Gamble dastur hamkori. Payme dastur hamkori. Akfa Build binolar uchun zamonaviy yechim.